Baş E. İkinci baş E. Otra E. İkinci otra E. Ayak E. İkinci ayak E. Ulanma E. Yalğız E. Sığız kempik yemeymen, yesem atmaya koymayman. Deniz var, dolqun var, şehir var, şavqun var. Koş eriqtin atladı, meşk eğir, çöküp ketdi deryaga, tiş qıyır. Elip beni bilmeydim, ahır okup tügettim, bulup küçük muallim, balalarga ögettim. E, T, I, T, eti. E, Ş, I, Ş, eşi. T, E, T, Ş, I, Ş, teşi. T, E, T, Ş, I, Ş, ne, I, ni, teşini. B, E, B, Ş, I, Ş, ne, I, ni, beşini. Elif hakkında hikaye. Vah, nime degan güzel şehir bu. Şundak. Oldumuzda kengri ketken yaylaq bor ekan. Daryo? Qorg'una bu Torun daryosi emasmi? Şundaqken, rastlı şu daryo ekan. Mening bu daryoni o'z ko'zim bilan ko'rgim bor edi. Bak yaxshi bo'ldi. Ehtiyot qil, oldimizda egiz tiq cho'qqilar bor ekan. Bu qo'sh eriq qayaga tutishadigan-da? Meningcha Zarafshon daryosiga tutishishi mumkin. Qorg'una bu kengirib ketgan etizlarga. Etiz bo'yidagi tiraklar bu yurtni haqiqatan go'zal tusga kirgizibdi. Deniz, nima degan hayvatlik? İlyar, biz betni yuqurlab ketdik. Onun ustiga kashkirib ketdi. Qaytib ketaylik-chi. To'xtab tur, yana biroz ichkirilab kirib boqaylik. Oldimizda bir qorong'ulik bor ekan. Kim o'tir? Bu yerda cho'qim bir hikmat bo'lsa kerak. Bir qarab boqaylik-chi. Hey, qarag'ana, ay ustida bir kichik parizod o'tirdi-ku. To'qildim, nima ish bu? Uni bilan paranglashib boqaylik-chi. Qo'lingdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yoritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Do'stlar, elinglar, bu dilinglarni yorituvchi nurliq chiroq. U sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayr xo'sh. Sizlarga omad tilayman, boldirim. Sizlarga baxtiyor bo'lsin.
Rahmet sizge Parizat, biz çokum ümidinizden aklaymiz. Hay